Bizni qanaqa do'stona davlat ekanligimizni isboti. Mana Qirg'iziston Respublikasiga o'tdik, O'zbekiston texnikalari ishlayapti. Mana neytral zonada bu yoqda Qirg'iziston таможня ni nimasida, bu yoqda Qirg'iziston таможня si, bu yerda chegara simtur bilan haligi ajratib qo'yilgan, o'rtada нейтральный zona bor, keyin nariyog'ida O'zbekistonni nimasi bor. Qarang, shu yerda buzib, chiroyli qilib tekislab berishyapti, asfaltgacha qilib berishyapti nasib bo'lsa, ya'ni fuqarolar uchun qulaylik yaratish maqsadida. Lekin bizni qirg'iz birodarlarimiz mana 2 soatdan ko'proq bo'ldi таможня da o'tiribmiz, adashmasam. Mana очередь ko'pligini, orqasi yana to'lib ketdi. Стоп знак bor, shu yergacha zo'rg'a yetib keldik hozir. Alloh taolo hammaga sabr toqat bersin. Qarang, endi bular ko'chani zo'rlari bo'lsa kerakda, ichini yoqqa olyapti, bilmadim nima qilar ekan, bir narsalarni ishora qilyapti so'kib. Bechora nima qilsin, таможня ni ichida bironta mashina yo'q, очередь da shuncha mashina bor. Mana bularni fuqarosiga ham noqulaylik bo'lyapti doim. Qarang, ahvolni qarang. Mayli, hammaga Alloh taolo sabr bersin, bu birodarlarimizga iymon, insof, tavfiq bersin, таможня da o'tirgan birodarlarimizga. Bilmadim, Tailanddan haligi nima qilishyapti, sun'iy очередь qilib o'tirishibdi. Bitta mashinani bir 15-20 minut tekshirishimiz kerak qoida bo'yicha. Soqqasini olayotgan paytda 5 minutda 20 ta mashina o'tkazayotgan таможня ni ahvoli shuda hozir. Ishqilib tinchlik bo'laversin. Yana ham qo'shnimiz, yana ham mo'min musulmonmiz barchamiz, ular ham, biz ham, alhamdulillah, bir-birimizni tushungan holda hali bir-birimizga chiroyli muomala qilib, murosa qilib yashagan yaxshida. G'ayri din emasmiz u. Ham dinimiz yaqin, ham millat elatimiz ming yillardan beri mana shu yerda yashaydida, O'rta Osiyoda. Qadrdon xalqlarimizda, qadrdon millatlarimiz. Sizlarni qilayotgan ishlaringni ko'rgan odam bu deydi, bu bir-biriga dushman desa, deb o'ylasa kerak. Insof bersin, oxiri baxayr bo'lsin. Hali doimgi aytadigan gapim shu. Insof bermasa sizlarga qiyinda, birodar. Ahvolda. Ishqilib shunaqa gaplarli birodar xalqlar bunaqa bo'lmaydi-da. Ahvolni qarang. Bechora shuncha insonlar qiynalib o'tiribdi. Millatchilik qilayotganlaring hali jonga tegdi, to'g'risi. Bironta ham chiqib bunday javob beraman degan bitta gapga qaysidir millatga, misol uchun, jannatdan joy ajratilgan mana bu millat vakili jannat aniq kiradi yoki jannatda mana shu millatning darajasi baland bo'ladi degan joyi yo'q-da. Yo'q. Ulamoyi zamoning ham chiqib gapirsin mana shu gapni. Bor joy, men dokazat qilib beraman desin, men dokazat qilib beraman, unaqa joyi yo'q. U avvalo Alloh taoloni marhamati ila jannatga kiramiz. Ikkinchisi, kim qanchalik diniga amal qilganligi bilan o'rganib, o'zini hayotiga tatbiq qilib, amal qilgani bilan shu amallariga qarab, Alloh taoloning kalomini, Qur'oni Karimni qanchalik yodlaganligi, qanchalik o'rganib o'rgatganligi, xullas mana shu narsalarga, amallariga qarab jannatda hali darajasi ko'tarilib ketaveradi. Sirot kirib ko'prigidan ham o'tayotgan paytda nima bo'ladi? Qur'onni o'qishni boshlaysiz, kim qanchalik ko'p o'qisa, zo'r o'qisa, yaxshi o'qisa, shamol tezligida o'tib ketadi. Ya'ni jahannamga tushmasdan. Jannatga kirganingizda ham boru, o'qi va yuksal deydi. Kim qanchalik o'qisa, Qur'onni qanchalik yod bilsa, o'sha darajada darajasi ko'tarilaveradi. Ko'tarilib, oxiri nima deydi, hali qayergacha bilsa, o'sha yergacha jannatni nimasiga chiqadi, tepaligiga. Misol uchun deylik, jannatda 114 qavatli binoga o'xshataylik. Endi Allohni o'zi kechirsin, o'xshatish noto'g'ri yo'q, lekin tasavvur qiling. Tasavvur qilishimiz uchun bitta дом turibdi, bitta дом da 114 этаж bor. Siz Allohni kalomini, 114 ta surani yodlab, chiroyli qiroat qilib, ko'tarilib ketaversangiz, ko'tarilib ketaversangiz, shu 114-suragacha o'qisangiz, eng tepasi 114-этаж. Shunday tepasiga chiqasiz, u arshni yonidada. Endi bilasiz, Alloh azza va jallani nimada kursisi bor, arshda, ya'ni hammamizga ham nasib qilsin mana shu eng balandlariga chiqish. Ya'ni bu dunyo baribir o'tib ketadida. Bunaqa qilib o'tkinchi dunyoda bir birimizni qiynab, millatchilik qilib bo'lib ham, musulmon bo'la turib nima qilib millatchilik qilayotganligimiz bu yaxshi ish emas, chunki shuni xohlashadida haligi g'ayri dinlar, boshqa din vakillari albatta shuni xohlaydi, bizni taraqqiy qilishimizni xohlamaydi, do'st birodar bo'lib yaxshi qavm qarindosh bo'lishimizni, yaxshi qo'shni bo'lishimizni istamaydi ular. Bizga shunaqa millatchilik qilishimizga sharoit yaratib beradi, ichimizga shunaqa fosiqlarni shunday tashlab qo'yadi, kerak bo'lsa moliyaviy qo'llab-quvvatlab turadida shularni. Nimaga? Mana shular millatchilik qilsin, bularni o'rtasida urush janjal bo'lsin, davlatlari notinch bo'lsin, qo'ni qo'shnichiligi yaxshi bo'lmasin deb tunnu kun harakat qilayotgan yahudlar, g'ayri dinlar bor. Mana shular xohlamaydi bizni birlashishimizni, chunki biz birlashsak, zo'r ilmli bo'lsak, ham diniy ham dunyoviy ilmda yuksak darajalarga ko'tarsak, g'ayri dinlardan oldinga o'tib ketadigan bo'lsak, ular yengilishini ham ma'naviy, ham moddiy, ham kuch tomonlama yengilishni bilib turib, mana shuning uchun tunni kun harakat qiladi ular. Tunni kun harakat qiladi, musulmonlar davlati notinch bo'lsin, musulmonlar birlashmasin deb tunni kun harakatda. Ha, biz esa ularga tayyor yordam beryapmiz. Shaytonning malayi bo'lib mana bu yerda granitsalarni qo'yib qo'ygan. Granitsada bir-birimizni ezib, ataylab mashinani ochiratga qo'yadimi? Ichkarida mashina yo'q, shuncha mashina ochiratdi. Odamlarni ham ataylab asabini egovlaydi-da bular. Hammasini ham yomon demoqchi emasman. Hali Allohdan qo'rqadigan yaxshi zo'r insonlari bor. Chunki hamma millatda ham yaxshi yomoni bor, mard nomardi bor. Ahli ilm zo'r insonlari bor. Hali ko'rganda havas qilasiz, suhbatlashsangiz maza qilasiz, borib yayraysiz. Ma'naviy jihatdan yayraysiz. Hali suhbatlashgingiz kelaveradi. Shunaqa ilmli zo'r insonlar bor. Alloh umrlariga barakot bersin shunaqa insonlarni. Bunaqali birodarlarimiz bor. Bitta formani kiyib olib, 5 kunlik dunyoda aytib 1 yil turasanmi, 2 yil turadimi bilmayman, таможняda yo ichki ishlarda yo nima sohada bo'lsa hamda dunyo meniki deb yuboradimi? Hali osmon qo'lingda bo'lsa tashlab yubor mana. Chiroyli bo'lib turibdi osmon ham, quyosh botyapti, shom bo'lyapti. Alloh azza va jalladan aziz avvalo o'zimizga sabr, iymon, insof, tavfiq so'raymiz. Ko'pchilik qatorida bizga ham insof bersin, o'zi hidoyat bersin, to'g'ri yo'lni, to'g'ri amalni o'zi ko'rsatsin, o'zi rozi bo'ladigan yo'llardan yurishlikni, o'zi rozi bo'ladigan so'zlarni aytishlikni, o'zini zikrida, toatida, ibodatida sobit qadam bo'lishlikni nasib ro'zi aylasin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Barcha qirg'iz birodarlarimizga ham salom va salomlar bo'lsin. Ana shu tamoshada ishlayotgan aka-ukalaringga, farzandlaringga bir telefon qilganlaringda bir tergab, mana shunaqa birodarlarimizni, qo'ni qo'shnilarimizni, mo'min birodarlarimizni qiynamanglar. Chiroyli sharoit yaratib beringlar, tezroq o'tkazinglar iloji bo'lsa. Tekshirib, qonun doirasida chiroyli qilib tekshirib o'tkazsin tezroq. Bunaqa qilib ataylabdan ushlab o'tirmasdan, moralniy mazgini egovlab o'tirmasdan. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar, Allohning panohida bo'linglar, Allohga omonatsizlar. Yo'ldagi birodarlarimiz safarlaring bexatar bo'lsin. Sog' salomat manzillaringga borib, ishlaringni bitirib, qaytib ketishlik nasib qilsin. Musofirda yurgan aka ukalarimiz sog' salomat borib, halol pok ishlab, topgan rizqi nasibalarini ahli oilalariga, uylariga olib kelib, chiroyli imoratlar qurib, chiroyli markablar olib, zurriyotlarni chiroyli o'qitib, olim dono bo'lishlariga sarflashlik nasib qilsin. Chunki biz judayam ilmdan uzoqlashdik, biz muhtojmiz. Ilm bizga emas, biz ilmga muhtojmiz. Islom bizga emas, biz islomga, biz Qur'onga, biz dinga, biz Allohga muhtojmiz. Chunki biz gunohkor, ojiz qul bandamiz. Doimo Allohning zikrida bo'lib, o'zidan haligi o'zimizga insof so'raylik, iymon so'raylik, e'tiqodimizni to'g'rilashligini so'raylik, hifzi hidoyat berishligini so'raylik, o'zini jannatiga kirgizishiga sababchi bo'ladigan amallarni ko'proq qiladigan bandalardan bo'lishligimizni Allohdan so'raylik, tuniga so'raylik. Chunki Alloh taolo beradi. Alloh taoloning marhamati keng, xazinasini chegi yo'q, chegarasi yo'q. Biz doimo unaqa qiyinchiliklarni ko'rayotgan paytda haligi man shaxsan o'zim, man o'zimga nimani eslataman? Jannatni eslataman, jannat bog'larini eslataman, Robbimning husni jamolini, payg'ambarim sollallohu alayhi vasallamni jannatlarda ko'rib, u kishini qo'llaridan havzi kavsardan suv ichishlikni, mana shunaqa narsalarni eslataveraman o'zimga. Keyin sabr so'rayman, ya Robbi, sabr bergin, go'zal xulq bergin. Mana to'g'risi miyam qaynab ketyapti. Mana bu ahvolni ko'rib, yosh qarilarni qiynalayotganligini ko'rib miyam qaynayapti. Ba'zan yomon so'z aytib, hali atrofdagi insonlarga zarar bermay deymanda. Mayli, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.